Alaykum hammaga, do'stlar. Bugungi videomizda sizlar bilan yana bitta man topgan sedimni o'zim yaratdim hozir. O'shani o'sha dunyoni o'chirib tashlamda yana qaytadan yasamamiz. Qaranglar, Newga kiramiz, Advanced Seed degan joyga bosamiz. 999 yozamizda, birdan kirib ketamiz. Kichkinagina qishloqcha chiqadi. Suvda hammasi полностью suvda, lekin bitta, ikkita, uchta, to'rtta, besh, oltita uyi suvda emas, qolgan uylar suvda. Bu yerda ham mazza qilib o'ynasak bo'ladi. Mana. Oromgoh degan video olsanglar bo'ladi. Ko'l bolida ishqilib mazza qilib video olasizlar. Mana bular o'zaro hamkorlik qilmoqda. Assalomu alaykum, Murod, bu yerda nima bo'lyapti? Biz o'zimiz o'zaro hamkorlik qilyapmiz. O'shanga sizni ham taklif qilamiz. Men boshqa ishlarim bor, bo'pti, men ketdim. Agar shunaqa bo'lganda, men o'zim sizga aytmasdim. Xayr, sizlar bilan men o'sha yirtiq kiyim bo'lmish. Yirtiq kiyim bo'lmish emas, vizor.